Assalomu alaykum va rahmatulloh, hurmatli hamkorlar, obunachilar. iPhone'larimiz barcha turidan qilib beramiz arzon narxlarda. iPhone 6 Pro Max 1200 dollar deyapmiz, ozgina o'tib beramiz. iPhone 15 Pro Max 940 ga qilib beramiz. iPhone 17 Pro Maximiz. Xo'p, bularda ёмкость batareyakalari 100 ёмкость da 256 talik, 103 marta sekilli bor. iPhone 15 Pro Max 86 ёмкость da 128 talik. Adashmasam 500 qancha ham sekilli bor. 14 Pro Max 91 ёмкость da 256 talik, коробка hujjatlari, do'kon tomoni garantiyalar bilan bor. Легендарный bo'lgan iPhone 11 qilib beramiz. Ёмкость xotirasi balanddan 91 ёмкость 128 GB xotira, Face ID turibdi. Коробка hujjatlari bor. Telefonlarimiz narxlarini hozir tanishtirib o'tdik. Bularni 3 oydan 6 oygacha, 12 oygacha bo'lib to'lashga qilib beramiz. 17 Pro Max, 17 Airlarimizni ham chiqarib beraveramiz. Barcha turidan bor iPhone'imizni. Faqatgina boshlang'ich to'lov 40% to'lov bilan oldindan bir dona pasport devatsiya qilib beramiz. Kelaverasizlar bemalol, muddatli to'lovga so'raganlar uchun kredit sifatida 3 oydan 12 oygacha boshlang'ich 40% to'lov bilan, faqatgina pasport evaziga. 16 Pro Max, 15 Max, 14 Max barcha faqatgina iPhone modellarimiz. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat, kelaverasizlar.